Olmazor rayoni Qoraqamishli 2-4 Tansiqboy bozorchaning shunday yonida 2 xona g'ishli, 2x6 balkonli shunday kirib yashaydigan mebel texnikasi bilan sotiladigan kvartirani Arzon Naqta kanalida 63.500 dollarga egasi nomeri bilan ko'rsatamiz. Pod'ezd eshigimizdan kirganimizda prixoshka hamma xonalar alohida, sanuzellar alohida, chap qo'lda birinchi ota-onalar yotoqxonasi. Ko'rishlaringiz mumkin, xonalar yorug'. Ko'rib turgan hamma mebel texnika hammasi qolyapti. Bu yerda hojatxonasi alohida. Bundan o'tganda sanuzel qismi ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi kafelardan qo'yilgan. Bu tarafda kattakon zali. Ko'rgan televizor, konditsioner, gilam, parda hammasi qolyapti mebel texnikalar. Hozir 400 dollarga arrendatorlar turgan ekan, mabodo davom ettirsalaringiz bo'ladi. Oilaviy turishibdi. Bu taraf oshxona qismi. Balkonga chiqarilgan. Balkoni 2x6. Hozir ko'rishlaringiz mumkin bu tarafda mana stiralka, xolodilnik bular hammasi qolyapti. Hamma xonalar akforomga almashtirib qo'yilgan. Ko'rishlaringiz mumkin ovqatlanadigan joylari bor. Xona juda issiq. Mana kuni kecha atapleniya kelgan ekan. Xonalar isishi yaxshi holatda. Ko'rib turgan mebel texnikalari hammasi qolyapti. Faqat naqdga sotiladi, kredit, ipotekalarga berilmaydi. 63.500 dollar pastda egasi nomerini qoldiramiz. Ustida o'tib beradigan joylari bor. Lokatsiyani ko'rishlaringiz mumkin. Olmazor rayoni Qoraqamish 2-4 Tansiqboy bozorchoni shunda to'g'risidagi domda. Kvartalda ichida 242-maktab, 146-bog'cha bor. Shunda 17-dom. Eng yaqin metro Beruniy metro bekati hisoblanadi. Shunda Milliy texnika universitetining shunda orqasida joylashgan. Lokatsiyasi yaxshi joyda. Opisaniyada yana Google linkni qoldiramiz. O'zlaringizda ishxona yoki maktab bog'chaga to'g'rilashlaringiz mumkin, ko'rib chiqishlaringiz mumkin. Lokatsiyasi yaxshi joyda mana. To'g'rida Tansiqboy bozorcha bor. Maktab bog'cha shuna orqasida. Arzon variantlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.